Assalomu alaykum ota. Yuribman ko'ksim kirib, g'urur tog' qoyasida. Yuribman davrim surib, dadamni soyasida. Ravon umr yo'llarim, gulzoru gulzorlarim, ko'kka yetar qo'llarim, dadamni soyasida. Ota bugun 17-sentyabr tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Bilmadim nimagadir qo'limni ko'ksimga qo'yib olyapman. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman ota. Xudo xolisa keyingi tug'ilgan kunlaringizga niyat qildim. Har bitta o'g'il bolani baribir niyati bo'ladi. Ichida o'sha o'zini otasiga yangi ayasi, mashina sovg'a qilish uzr. Shuni niyat qildim. Endi bu safarcha mana shunday quruq tabriklar qabul qilib turasiz. Bu safarcha deb o'ta har safar sovg'a bergandek gapirishim kerak. Bitta sovg'a bersam minnat ham qilardim ekan qarang. Mana shunaqa. Bu nimaga o'zi bilan o'zi gaplashyapti demang. Cho'ta mana kirdi chiqdi bo'lib qolgan shekilli, yetib kelib qolgan shekilli, bo'lmaydi shekilli bu mana. Tabriklayman ota.